Ustane noqolam, ustane. Ustalar. Mashinalar oldindan ko'ra. Qaynavatamiz, choyxonasilar. Shu joyga Ha, oldi deyiladi. Taniqlashtirdi. Nima qilasizda? Shu joyga shovqatni mashinasiga tiqib ketdi shu joyga. Qo'sh shunda qo'sh. Mani yo'qmish? Ha, deyishtirdim. Ko'rdingmi? Deyishtirdim. Deyishtirdim. Yo'q, ben oraya bir koydum. Koysa çıkıştı. Koştu uzun oldu. Yol için işlemişsiniz. Gelin. Medalarga olinmi? O siz etkinlerde alın. Başaran yapalım. Yo'q, basharan olmaydi. Ayo. Hasan. Sonra tavara git, tavara git. Birlik olsa. Hozir videoga olamiz. Assalomu alaykum. Şöyle parayı çıkarıyorsunuz mu? Ha çıkardı amellesi burada. Kolda uşatımdan da basıp koysaydı. Ketganingizga qarayveradi. Nereye alıydı? Tutun bitta kichkina. Chef. Dur, bu doynaga Bolalarga nega dastlab lega analar qazi olaylik faqat qazi Qazi qo'ygan. Faqat doynaga o'xshagan. qazichi Faqat doynaga o'xshagan. ha qo'shi o'zimi qazi tuxum kerak emas Qazi tuxumlar bor. Ha, bor. Sizin Yerga qazi tuxum qo'ygan, qazi tuxum. Bo'ladi ustoz. Ishlaydi. Yana oling, yana 30 kishi. og'irmas Hammasini? Bo'ladi, ustoz. rahmat ha menga
Qarang. 4 tagi birinchisi qanaqroq? Mana shu. Birinchisi yerda chesnoga ol. Butuni nechta ekan? 12 15 ta kilo dastarga. Mana go'sh bo'lgan. Xo'jayini demak. Bo'l. Butun ish qo'ymayapti. Keyinlariga 4 tadan yo'q. Bedanasi yo'qmi do'stlar? Yo'q. To'g'ri. Samanda. Safarga 12 ta butun aka, 15 ta kichkina. 2 ta bo'ldi. Tekshiruvda qo'y. Abi. Aziz. Bitta yog'li ham qo'yib. Doston. O'shandan keyin yangi qozonmish. Chestaganimni olib tur. Gak. 71. Yo'q. Ana 3 ta. Bitta kichkina 93. Yana men Bosh berasan. Yechib ko'ringlar, berchatga. 12 ta. Rent speed yesa ben. Blogger ekan. Jo'nayman deb. Bitta osh bo'lsin. Bitta osh bosish bo'lsa edi. Medvinnik abi.
ishdan. Ya hali bor 75%. Qara ko'rak ketdi mana ketdi. O'zga bilamiz. Xabardaga tushirayapti-ku. İşte ulan. India. Babur. Mirza Babur. Babur. Qanaqa joyi hozir bu ish? Son joy, son. Orqa son. Eng yaxshi qanaqa joyi chiqadi? Sonmi? Boldir. Ha? Boldir joyi, Boldir qat bo'ladi? Ha, orqa oyog'i. Qanaqasi kani? Biqini. Riski tomoni yaxshi.